Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi manda. Chapar urib gullagan bog'in, o'par edim vatan tuprog'in. Odamlardan tinglab hikoya, o'sar edi sho'rda g'oya. Daryolardan kuylab o'tardim, ertaklarga quloq tutardim. Hammasini tinglardim ammo o'xshashini topmasdim aslo. O'xshashi yo'q bu go'zal bo'ston, dostonlarda bitgan guliston. O'zbekiston deya atalur, uni sevib el tilga olur. Chiroylidir go'yo yosh kelin, ikki daryo yuvar ko'kelin. Qorli tog'lar turar boshida, gul vodiylar yashnar qoshida. Chor atrofga yoyganda gilam, aslo yo'qdir bundayin ko'klam. Tog'lardagi qip-qizil lola bo'lib go'yo yoqut piyola. Buloqlardan uzatadi suv, el ko'zidan qochadi uyqu. Dalalarda boshlanadi ish, boshlanadi ijod va turmush. Kundan kunga o'sadi paxta, barg chiqadi har bir daraxtda. Olmazorlar gulin to'kadi, meva bog'lab shoxim bukadi. Shaharlarda ishga chiqib el, odam bilan to'lar tekstil. Hammasining bir istagi bor, hammasi ham xursand baxtiyor. Bu o'lkada har narsa bordir, ko'rmaganlar doim xumordir. Ammo bilan sirdan suv ichgan, Zarafshonni loylatib kechgan chavandozlar bordir bu elda, bahor chog'i pishqirgan selda. Arg'umoqlar qo'shig'i bordir, bu shundayin ajib diyordir. Dalasida o'smas tikonlar, cho'llarida chopmas ilonlar. Qush uchganda kuymas qanoti, odam o'tsa qurimas zoti. Chanqoq qolib yo'lovchi olmas, har burchakda boshga sar bo'lmas. Kulbalarni kelib bosmas qon, go'daklarni yutmas ocholim. Odamga baxt va tola yordir, bu shundayin ajib diyordir. Bunda bulbul kitob o'qiydi, bunda qurtlar ipak to'qiydi. Bunda ari keltiradi bol, bunda qushlar topadi iqbol. Bunda qorning taglarida qish, bahor uchun so'ylaydi olqish. Bir o'lkaki hisga boydir, uning eng zo'r ko'zgusi oydir. Bir parcha ot bo'lib bunda kun, paxtasiga ishlaydi har kun. Botirlari kanal qazadi, shoirlari g'azal yozadi. Kuychilari o'qiydi yalla, juvonlari aytadi Allah.
so'zi hikmati bordir. Qargoshada suyangan tog'i, Gurjistonda sevgan o'rtog'i. Unga husn va iftixordir, uzoq sharqda qo'shini bordir. Shuning uchun tinchdir ul ko'ngil, shuning uchun osoyishtir ul, shuning uchun zamonda yotmas, shuning uchun sovuqda qotmas. Yovlariga osmon tutundir, shuning uchun bag'ri butundir. Shuning uchun yopinmagay xas, shuning uchun kiyinar atlas. Shunday yo'lka doim bor bo'lsin, shunday yo'lka elga yor bo'lsin. Omon bo'lsin og'aynilari, omon bo'lsin do'stlarning bari. Doim bo'lsin davlati omon, shunday bo'lsin bu butun jahon. Shaftolizor bog'larni ko'rdim, gul ko'kargan tog'larni ko'rdim. Mehr qo'yib opgan sariq, oppoq bo'ldi bu aziz tuproq. Bodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda.